Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qalbi qaynoq, yuragida o'ti bor akalarimiz, opalarimiz. Eng asosiysi O'ktam tog'a YouTube, Telegram kanaliga o'tib obuna bo'lamiz, поддержка ni yondiramiz. Chevrolet Cobalt avtomobilini yutgan akamiz Boysinda. Boshunda hozir uyiga boramiz, karnay, surnay sadolari bilan. Siz ham o'yinda ishtirok eting, videoni дальше kuzating, bir maza qilasiz. Kim qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, moshina yutadigan bo'lsa, pulni yutadigan bo'lsa, uyma-uy kirib tarqatamiz. Moshinlar muborak bo'lsin. Boysinliklar bormi? Bittadan layklarni bosamiz, поддержка ni yondiramiz, videoni дальше oxirigacha ko'ramiz. Qani. Boysin Sayroqdamiz, yetkazgan ekan ming shukur. Mana Chevrolet Cobalt avtomobili Boysinga muborak bo'lsin, barakali kirib kelsin. Rahmat. Hamma mana, ya'ni do'stim, tanishim, akam, ukam, opam, eng asosiysi haqiqiy jigarim, yaxshi kun o'tirgan akalarimiz, opalarimizga muborak bo'lsin. To'ylar to'ylarga ulashib, hech qachon yomon kunlaringiz bo'lmasin. Faqat bu Boysinga birinchisi emas, endi bu yoqqa bosamiz, Boysin xalq поддержка berib turadigan bo'lsa, yana дальше davomiy bo'laversin. Endi bu moshinani yutgan tog'amiz, akamizmi, opamizmi, kim yutgan o'zi bir kelsin. Assalomu alaykum. Tog'a, yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Yaxshimi? Kayfiyatingiz zo'rmi? Hayajonni kuchliligidan, ya'ni sevinchim toshib, moshina kaliti o'zida turibdi, xohlasangiz olib beraman. Eng qizig'i, o'yinda siz ishtirok etdingizmi? Ha, endi oilaviy tashlaganmiz. Ha, qachondan beri o'ynab yurasiz? 2 yildan beri o'ynaymiz. Ana aka, bola. Ashaddiy muxlisimiz. Ya'ni Boysun Sayroqdan boshqalar ham bormi? Faqat bitta o'zingiz aytmay o'ynaysiz. Yo'q, yo'q, bor. Ha, Ha, gap yo'q. beton. Endi inshaalloh keling, kelavering. Ana endi to'ylar to'ylar ulansin. Ha. Mana YouTube'dan kuzatayotgan, Telegramdan kuzatayotgan o'yin qanday? Chestimiga mana bir yaqinroq olsangiz operator akamiz haqiqatdan ham. Mana o'ynadim, 2 yildan beri o'ynab yuraman. Ha, yutuqlar 100 dollar o'yinlar chiqib turar edi. Mana endi bu safar Cobalt avtomashinasi nasib qilgan ekan. Endi bitta tabriklab qo'yamiz inshaalloh. Operator akamiz odamlar bilan oling. Eng qizig'i O'ktam tog'a kanaliga minnatdorman. Va kollektiviga, jamoasiga omadi bo'lsin, barakali bo'lsin, ishiga omad. Shunga hamma o'ynasin, yutsin, hammaga nasib qilsin. Obunachilari, obunachilari rozi bo'linglar umidlaringga. Endi bir yoshi katta tog'a bormi? Kim bor sizdan bir duo qilsa mana shu xalqni qo'llaydigan shu ustoza eng yaqin bir yaqin insoningiz. Keling bir chiroyligina duo qiling. Musofirda yurganlar bor, pul tashlaganlar bor. Shunga kanal. Keling, keling. Operator akam salom so'radi. Rahmat. Assalomu alaykum. Baba, yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Ya sizni ko'rib, sizlarni yoshlaringizga yetadi inshaalloh. Xalqni xursand qilaylik. Men o'zim xursandman. Sizlar xursand. O'zim xursand. Endi mana yoshi katta tog'alarimiz bor, qaytarib o'taman. Yoshlar sal aldab qo'yadi, shu tog'a sal aldadimi deydigan. Tog'a, o'yin qanday ekan? Mana bizni endi qaytarib o'taman, yoshi katta insonlarni ismini bilmaymiz, o'shaning uchun tog'a deymiz. Endi o'zbekchilikka yaqin bo'lgandan tog'a deydi. Bola, rahmat. Tog'a, o'yin qanday ekan? Mana butun xalq ko'rib turibdi. Inshaalloh hammaga nasib. Bir shu musofirda yurgan, ya'ni shu yutaman degan, niyat qilgan, o'z hissasini qo'shganiga bitta duo qiling. Amin sabr. Sog' salomatlik baxt. Ey Xudo. Allohu akbar. Rahmati karam. To'ylar to'ylar gulassin. Inshaalloh ana endi bu yoq ba'zan boshlanadi. Moshinga nima tashlash kerak bo'lsa tashlayvering. Gap yo'q. Jon salomat bo'lsin. Shu yerdan. O'chirmasdan turing, o'chirmasdan turing. O'chirmasin. O'chirmasin. O'chirmasdan turing. Bo'ldi. Kamerani o'chirib, moshinni kaliti qani ekan, dokumentni bilan. To'xtang, bir sekund ko'rsataylik. Bir maydon. Hozir. Dokumenti tangi olib, hozir dokumenti sadodan berib, mumkin qabul qiling. Документ Ha, документ. Xurshid ya. Xurshid Omonning telefoni to. Endi eng qiziqa kulminatsion davrlar deydi-ku. Endi odamzod bor, qiziqadi, odamzod bor, xursand bo'ladi. Kimdir bir umr moshina uchun ishlaydi, kimdir uy uchun ishlaydi. Lekin bizda mana O'zbek xalqida bor. Eng qizig'i, mashina uchun ishlaydimi deydiganlarga qaytarib o'taman, oilam, bolam, chaqam deb yuribdi. Musofirda yurganlar joni sog'lom bo'lsa, vatanda kuzatayotganlar joni sog'lom bo'lsa, eng qizig'i mana tog'a tabriklaymiz. Mashina muborak bo'lsin. Eng qizig'i mana buni haqiqiy baxt mana. Inshaalloh. Eng qizig'i qaytarib aytib o'tamiz. Mana mashinani уже dokument qildik, tog'ga o'tkazdik. Самое главное, mashin dokumenti bormi? Ya o'zlari uyushtiryaptimi deydiganlar mana azizlar. Mana tog'ga berdik. Eng asosiysi hammaga nasib qilsin, mana shu Boysunga qo'shaloq bo'lsin, davomiy bo'lsin. Xursandchilik qancha bo'lsa, mashina dokumenti bilan tabriklaymiz. Mashina bilan tabriklaymiz. Shunday nomerga endi xohlasangiz aksiya bo'lib ketdi. 3 ta 7 BB qo'ysangiz ham bo'ladi, 3 ta 8 qo'ysangiz ham bo'ladi. Bu yog'i bosaverasiz endi. Yaxshi kunlar bo'laversin. Дальше davom etkazamiz. Поддержка da qo'llab-quvvatlab turasiz. Ana endi bu yog'i дальше to'y bo'ladi. Поддержка da bo'lasiz sizdan. Qani ketdik bo'lsam. Voh, voh, bu yoq to'y bo'lib ketdi. Ey, rahmat. Rahmat, rahmat. Birgalikda bo'lsin, inshaalloh hammaga hozir operator akamizga ham kiygizib qo'yaman, muammo bo'lishi mumkin emas. Mana bu. Yo'q, endi o'zbekcha. Rahmat. Ana. Tashlab sovg'alar berib olsin. Inshaalloh hammaga nasib qilsin. Mana YouTube'da niyat qilayotgan, o'ynayotganlar hammasiga nasib qilsin. Qisqa qilamiz, bayramlar muborak bo'lsin, jonlaringiz sog'lom bo'lsin. Mana shunday quvonchlik hamisha sizlarning xonadoningizda bo'lsin. Gap yo'q bo'lsin. Ishonish kerak. Hamma xolajon rahmat. Rahmat, joningiz sog'lom bo'lsin. Inshaalloh yaxshi. Gap yo'q, gap yo'q. Xursandmisiz? Xursandman. Joningiz gap yo'q. Rahmat. Borakalloh. Biz ham xursandmiz endi xalq bilan birgalikda. Oltin olma duo ol deydi, duo ham olyapmiz. Sizlar поддержка da bo'lib turibsiz, qo'llab-quvvatlab turibsiz. Millioner emasmiz azizlar. Qo'limizdan kelgancha xalq bilan birgalikda. Negativ bo'ladi. Kimdir yaxshi bog'ga tosh otiladi, kimdir esa olmani qurtib o'zidan bo'ladi. Endi biz hammasiga chidaymiz. Eng asosiysi xursandmiz. Xalq duoda qo'llab-quvvatlab turib tushunimiz yetadi. Поддержка da bo'lamiz, qo'llab-quvvatlab turamiz. Mashina muborak bo'lsin, bitta qarsak chalib, поддержка ni yozib. Ilohim. Xotirjamlik, sog'lik, salomatlik bersin. Rahmat. Xudoyo hamma shu yutuqlarga erishsin. Aytganingiz kelsin. Rahmat. Sizni ham bola chaqangiz ko'paysin. Inshaalloh. Bolalaringizga shunday moshinlar nasib qilsin. Uylansin ham deb qo'ying xola. Allohu akbar. Hammaga rahmat. Xotinlari borlariga ham shukur. Hammaga rahmat. Xayrlashmaymiz, ko'rishguncha поддержка da bo'lasiz, qo'llab-quvvatlab turasiz, dars davom etkazadi. Endi aytar, endi eng asosini aytaman, yebicha ravjida sizlar uchun qisqa qilib kesib qo'yib yuboraman. Bosamiz, поддержка da bo'lamiz, xayrlashmaymiz.